31 may kuni soxta yuz bergan hodisa uzoq yillardan beri ushbu hududda kuzatib kelingan ziddiyatlarning navbatdagisi bo'ldi. Mahalliy aholi tarqatgan xabarlar va rasmiy ma'lumotlarga ko'ra, Farg'ona viloyatiga qarashli So'x tumani va Qirg'izistonning Botken viloyati Qadamjoy tumani tutashgan chegara hududidagi qishloqlarda suv tufayli nizo kelib chiqqan. Mazkur xabarlarda So'xning Chashma va Qadamjoy tumanining Chechme qishloqlari aholisi Chashma nomli blokning qaysi davlatga tegishli ekani yuzasidan chiqqan tortishuvlar ortidan to'qnashgani aytiladi. O'zbekiston Tashqi ishlar vazirligining ma'lum qilishicha, Chashma blokining arqlarini birgalikda tozalash paytida yuzaga kelgan bahslashuv natijasida ikki mamlakatning ayrim fuqarolari o'rtasida mojaro kelib chiqqan. Vazirlik Chashma bulog'i O'zbekiston va Qirg'iziston aholisini ichimlik va sug'orish suvi bilan ta'minlashi va buloqdan birgalikda foydalanish to'g'risida o'rtada kelishuv mavjud ekanini qo'shimcha qiladi. Ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan video va suratlarda O'zbekiston va Qirg'iziston fuqarolari bir-birini toshbaron qilayotgani, voqea joyiga ko'p miqdorda olomon to'plangani, odamlar yaradorlarni voqea joyidan olib chiqayotgani hamda bir necha uylarga o't qo'yib yuborilganini ko'rish mumkin. Tasdiqlanmagan xabarlarda 100 dan ziyod inson tan jarohati olgani iddao qilinadi. Qirg'iziston Sog'liqni saqlash vazirligi ziddiyat oqibatida 25 kishi yaralanganini xabar qilgan. 1 iyun kuni Bosh vazir Abdulla Aripov chegara hududiga tashrif buyurib, Qirg'iziston tomoni bilan muzokaralar o'tkazgan. Tomonlar muammoni ikki tomonlama tekshirishga kelishib olgan. Shuningdek, Abdulla Aripov So'x tumani aholisi bilan ham uchrashgan, ularning muammolari va talablariga quloq tutgan. Ijtimoiy tarmoqda paydo bo'lgan videoda xalq bilan muloqot ochiq tarzda kechganini ko'rish mumkin. Ayni vaqtda mahalliy aholi vakillari va rasmiylar vaziyat to'liq nazoratga olinganini ma'lum qilmoqda. Biroq bu So'x bilan bog'liq birinchi holat emas. O'tgan bir necha yil ichida ikki davlat fuqarolari bir necha bor to'qnashgani kuzatilgan. Bunday ommaviy tartibsizliklarning eng yiriklaridan biri 2013 yilning yanvar oyida sodir bo'lgan edi. O'shanda chegara qishloqlar hududlariga simyog'ochlar o'rnatayotgan qirg'iz chegarachilariga So'x aholisi qarshi chiqqan, oqibatda ikki o'rtada keskin to'qnashuvlar yuzaga kelgan edi. So'xda nega bunday voqealar tez-tez kuzatilib turishining sababi yaqin tarix bilan bog'liq. Qirg'iziston hududidagi O'zbekiston yeri. Bu murakkab hududdagi bu kabi ziddiyatlar ko'pincha millatlararo nizo sifatida tasvirlanadi. Ijtimoiy tarmoqlarda tomonlar bir-birini millatchilikda, etnik nizo qo'zg'atishda ayblaydi. Haqiqatan ham shundaymi? Siyosiy tahlilchilar bu qarashga u qadar qo'shilmaydilar. Ular yaqin tarixda bo'lib o'tgan ikki tomonlama janjallarni So'xning murakkab geosiyosiy joylashuvi, mamlakatlar hukumatlarining chegara masalalarini birgalikda murosa yo'li bilan hal etishdagi irodasizligi bilan izohlaydilar. Xo'sh, So'x o'zi qanday hudud? U qay tarzda paydo bo'lgan? Rasmiy ma'lumotlarda umumiy maydoni 220, boshqa manbalarda esa 350 kvadrat kilometr ekani aytiladigan bu hudud to'laligicha Qirg'izistonning Botken viloyati tomonidan o'rab olingan bo'lib, u O'zbekistonning eksklavi hisoblanadi. Sovet ittifoqi parchalanganidan ko'p o'tmay, O'zbekiston-Qirg'iziston o'rtasida O'zbekiston tomoniga So'xga Qirg'iziston hududidan o'tadigan yo'llar orqali borishga imkon beruvchi kelishuv imzolangan. Biroq 1999 yilda O'zbekiston Islomiy harakati jangarilari Tojikistondan Farg'ona vodiysiga kirishga urinishi ortidan rasmiy Toshkent zirhli og'ir harbiy texnikani So'xga olib kirgan va bu amal Qirg'iziston tomoni hamda xalqaro kuzatuvchilarning keskin tanqidiga uchragan edi. Buning ortidan ikki davlatning So'x yuzasidan munosabatiga sovuqchilik tushgan, So'x deyarli qamalda qolib ketgan. Marhum Islom Karimovning qo'shni davlatlar bilan iliq bo'lmagan munosabati ortidan chegara muammosi kelgusi yillarda ham yechilmay qolib ketadi. Siyosiy tahlilchilar tomonidan xalqaro qonunlarga zid ekani aytilgan bo'lsa-da, So'xda O'zbekiston qurolli kuchlarining mavjudligi 2000-yillar boshi davomida ikki tomonlama ziddiyatlarning kamayishiga sabab bo'ladi. Ammo 2009-2010 yillar chegara hududlarida yana to'qnashuvlar, zo'ravonlik harakatlari yuzaga kela boshlaydi. Doimgidek tomonlar bu hodisalarda bir-birini ayblaydi. Chiqadi. Buning ortidan O'zbekiston So'xdagi o'z harbiy mavjudligini kuchaytiradi. Lekin oradan hech qancha vaqt o'tmay So'xdagi deyarli barcha O'zbekiston harbiylari hamda texnikalari olib chiqib ketiladi. Yoki xalqaro kuzatuvchilar ta'biri bilan aytganda So'xliklar o'z holiga tashlab qo'yiladi. So'xliklar duch kelgan asosiy muammo bu So'xni Qirg'iziston hududi orqali O'zbekiston bilan bog'laydigan koridor masalasi hal etilmaganidir. Xalqaro kuzatuvchilar So'x, Shohimardon kabi O'zbekistonning Qirg'izistondagi
eksklavlari muammosi, aniqlanmagan yoki bahsli chegara hududlari masalasini har ikki davlatning milliy manfaatlardan kelib chiqib hal qilish u qadar mushkul emasligini ta'kidlaydi. Biroq Islom Karimovning vertikal hokimiyat boshqaruvi usuli tufayli mas'ul mansabdorlarning mustaqil qaror va takliflar ololmagani hamda Karimov hukumatining Qirg'izistonga nisbatan ishonchsizlik bilan munosabati bo'lishi ortidan eksklavlar muammosi bir necha 10 yillardan beri davom etib kelayotgani aytiladi. Shavkat Mirziyoyev hokimiyatga kelishi ortidan, ayniqsa uning 2017-yildagi Qirg'izistonga tashrifidan so'ng chegaralar muammosi hal etilishi, savdo aloqalarining jonlanishidan umid kuchaygan edi. Shavkat Mirziyoyev hukumati davrida Qirg'iziston bilan qator og'riqli chegaralar masalalari hal etildi. Ikki davlat fuqarolarining chegaralarini kesib o'tishi anchayin osonlashdi. Biroq So'x masalasida arzirli oldinga siljish ko'zga tashlanmadi. Hozirga qadar esa so'xliklar eksklavga kirib chiqish uchun har ikki mamlakatning bir qancha chegara punktlaridan o'tishga majbur holda yashab kelmoqdalar. Hududning mamlakatning asosiy qismidan uzilib qolganligi, savdo aloqalarining falajlanib qolgani esa So'xdagi ijtimoiy iqtisodiy vaziyatga jiddiy salbiy ta'sir ko'rsatib kelmoqda. So'xliklarning so'zlariga ko'ra, ular aksariyat hollarda qamal sharoitida yashashdan o'zga iloj topa olmayaptilar.